Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli azizlar. Mana bugun xonanda Akbar Shohning konsert dasturi, Yakkaxon konsert dasturi boshlanish arafasida. Konsert dasturi soat 19:00 ga belgilangan, lekin hozir soat 5:30 bo'lyapti. 1,5 soat qolganiga qaramasdan odamlar deyarli tashrif buyurishi boshlangan. Demak, bugun konsert dasturi siz o'ylagandan-da ziyoda bo'lishga shaxsan Akbar Shohni va jamoasi bunga va'da beradi. Demak, o'ylaymizki, konsert dasturini barchangiz maroq ila tomosha qilasiz va konsertdan zavq olasiz degan umiddamiz azizlar. Demak, konsertimiz boshlandi azizlar.